Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun men sizlarga Android ovozini qanday qilib ko'chirishni ko'rsataman. Buning uchun Volume Star'ga kiramiz. Ana bu yerda start tugmasini bosamiz. Accessibility Service bosdik. Maxsus imkoniyatlarga o'tdi. O'chikdi, yondi, yoqdik. Bosa OK deb bosamiz, chiqamiz. Ana ovozni ko'taramiz Android. Yoksa yığılardı mı? Hemen sesini ağzını kurtarıp bir bağırmaz mümkün. Style settings cidde ekirip hemen sesini uzgartışımız mümkün. Corner radiuslardı. Customize mi? Bu yerde ham flash night yani çırağı da yakıştırması var. Bu yerde pullu yenerseyken şimdi hazırca şu nerseler var. Flash programına kirib avazını kurtarıştı kurduk. Keyin yine sizlerge de haberim var. Ravnaq Bank mobilga kirib ariza yuborsangiz sizga shu nima qilyapti? Visa karta berib yuboryapti. Avia Salis kartdan shu xabarni sizlarga yetkazib qo'yishni o'ylayapman. Anchadan beri o'ylayotgandim mana. Menda mana ikkita karta bor mana. Bittasi virtual, bittasi shu. Sizlarga ham shuni maslahat beraman. O'tgan videomizda ana Android secret kodlarini ko'rsatgan edik. Mana secret kodlarni yaxshilab o'zlashtirib oldinglar degan umiddaman. Bundan oldingi videomizda. Shu yaxshi video edi shu ham. Qanaqadir savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsalar, o'zim javob beraman. Ota xolisa o'zim qo'limdan kelgancha yaxshi yordam beraman. Bu Telegram manzilimiz. Mana ota xolisa obunachilarimiz soni sekin-sekin oshib ketyapti, Xudoga shukr. Qanaqa savol bo'lsa, Androiddan men o'zim yordam beraman. Mana bu yerga kirib turib, nasrokasini ko'p ishlar qilib olsa bo'ladi-da bunda. Telefon haqida mana biz telefonimiz Redmi 4X oddiyroq telefon endi qanaqa ishlab turibdi, Xudoga shukr. Ko'chma ulanish nuqtasi mana bu joydan yo'qoladi. Ko'proqqa kirib turib parvoz rejimini olsangiz hech kim telefon qilmaydi. Mana ekranlar taqdimda hamma ma'lumotlar bor. Mana shu yerda qo'shimcha so'zlamalar kirib tilini, matnini, mintaqasini, maxfiylik qo'rg'on rejimini hammasini o'zgartirsak bo'ladi. Tizim ilovalariga kirsak mana tizimni barcha ilovalarga turgan bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Har doim bizni kuzatib boring. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa like bosishni unutmang.